Assalomu alaykum, azizlarim. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Bir hafta bo'lmadi. Sizlarni sog'inib qoldim. Bugungi savol javob chatimizni boshladik. Ahvollar qalay, sog'liqlar qalay? Kimda qanday savollar bor? Ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Yaxshi, наушник qo'yib oldim man. Ha, yashang, zo'r. Bugungi savol javob chatimiz boshlandi. Kimda qanday savollar bor? Bir soatdan uzoq bo'lmaydi bugungimiz, lekin juda kerakli va manfaatli bo'ladi degan niyatdaman. Sababi bizda hayotimizda bo'ladigan har xil sog'lomsizliklar, keyin pulsizliklar, oilaviy munosabatlar, ishxonadagi kelishmovchiliklar, bularning hammasining ildizi bitta. Chunki bizda tana berilgan. Bu tanani Olloh tomonidan ko'rmadimi, do'stlar? Bizda ko'chdik boshqa joyga, o'shaning uchun hozir mana shunday vaziyat bo'lib turibdi. Mana bu tana bu sizning uyingiz. Ruh rivoj uchun kelgan. Har doim aytaman buni: ruh bu dunyoga rivoj uchun kelgan. Unda o'lim yo'q, u rivojlanish uchun kelgan. Endi u vaqtincha mana shu dunyoga kelib, omonat dunyoda tanani o'ziga uy qilib oldi. Endi o'zinglar aytinglar, sizlarni uyinglar agar iflos bo'lsa, unda saramjon sarishta bo'lmasa, hamma narsa yoyilib yotsa, u yerda yetishmovchiliklar bo'lsa, u yerda munosabatlar, bir qo'lingiz ikkinchi qo'lingizga qo'llamasa, birga kelishib ish qilinmasa, uyingizdagi nosog'lom vaziyat ruhni rivoji uchun ta'sir qiladimi? И mana shu tanani tozalash kimni qo'lida? Bizning mana shu hayotga, omonat dunyoga keldikmi, biz bu dunyoda o'zimizni birinchi qiladigan ishimiz, hammamizda ruhni rivoji uchun kelganmiz, boshqa narsa yo'q bu yerda. Ko'rayotgan har bir vaziyatimiz bu tajriba. Biz ruh sifatida bir pog'onadan ikkinchi pog'onaga o'tish uchun mana shu vaziyatlarni ko'ramiz, shu holatlarni ko'ramiz va yashab o'tamiz. Uni qabul qilishimiz kerak, sababi bu vaziyatni biz o'zimizning o'y fikrlarimiz bilan, o'y fikr, unga hissiyotlarni qo'shib, qayta qayta takrorlanish natijasida mana shu vaziyatlar kelib chiqqan. Endi aytinglar, sizlar o'z hayotinglarni o'zgartirishda, mana shu savol javob chatiga kelganinglardan juda xursandman. Qanday qilib shu vaziyatni yo'qotishni birga ko'rib chiqamiz. Sizlarning har bir hayotingizda bo'layotgan nosog'lom vaziyat, ya'ni sog'lomsizlikmi, pulsizlikmi, kelisholmovchilikmi, uy ololmaganingizmi, o'zingizga bo'lgan sevgingiz yo'qmi, tan olish yo'qmi, qadrlanish, ota ona sizni qadrlamadimi, tanish bilish, er xotin bo'lib yaxshi yashay olmayapsizmi, mana shu vaziyatni to'g'irlash uchun kelganmiz. Bizning asl vazifamiz ruhni rivojida mana shu vaziyatlar berilgan, bu vaziyatlarni yaratib qo'yganmiz bilmagan holda. Buni o'zimiz yaratdik yoki bo'lmasa bizning, aytuvdimku sizlarga, bizda ong osti bitta ajdodlarimizdan kelgan mana shu o'y fikrlar bo'lishi mumkin. O'sha ham sizning hayotingizni shu paytda mana shu ahvolda ushlab turgan bo'lishi mumkin. Bizning asl xohishimiz, chunki bizning niyatingga yarasha Olloh beradi degan gap bor. Bizning niyatimiz o'zimizning hayotimizni o'zgartirish. Buni ko'chadan birov kelib qilib bera olmaydi, chunki tana sizniki, ya'ni uy sizniki. Mana shu uy ichidagi tartibni ham, uy ichidagi kelishuvni ham, uy ichidagi hamma vaziyatga faqat siz javob berasiz, siz o'zgartira olasiz, sizning qo'lingizdan keladi. Chunki bu taqdir ekan, Olloh menga shu hayotni bergan ekan, mana shunaqa bo'lishi kerak degan gap hammasi yolg'on. Olloh sizga bu hayotda hech kimdan, hech kim birdan biri kambag'al bo'lsin, biri bechora bo'lsin, bechora bo'lib yursin yoki u zo'r bo'lsin, san yomon bo'lgin deb bermagan, bizga imkoniyat bergan. Rostini aytganda, har bir kunimiz, har bir soatimiz biz uchun imkoniyat. Bo'layotgan vaziyatlarni tahlil qilib, analiz qilib, undan. Qalbimizdan so'rab, his qilib, qabul qilib, undan keyin esa o'zgartirish bizning Allohning zehni ixtiyorida, bizning qo'limizdan keladigan ish. Chunki Allohim yaratuvchi, bizni yaratish uchun, mana shu dunyoda o'zimizning hayotimizni o'zgartirish uchun bizni jo'natgan. Endi hozir bitta savolga javob beringlar. Sizlarni ovozinglarni eshitgim kelyapti. Agar sizda hozir shu paytda, hozir va shu damda sog'lomsizlik bo'ladigan bo'lsa, oyoq og'riq, bosh og'riq, bu nima siz uchun? Kim javob bera oladi? Ovozim eshitilyaptimi? Ha, eshitilyapti, lekin tushunmadim. Manda, masalan, oyoq og'riydi, bosh og'riydi. Qarang, mana shu sizdagi bosh og'riq, oyoq og'riq sizga nima bu? O'z o'zingizdan kelib hosil bo'lgan narsami yoki Allohdan kelgan sizning o'zgarishingiz uchun berilgan signalmi? Bu nima uchun berildi sizni tanangizga? Bu birinchi savol. Ikkinchisi, buni o'zgartirish sizni qo'lingizdan keladimi, yo'qmi? Siz qanday tanlovni qabul qilasiz? Mana hozir va shu damda sizni oyog'ingiz og'riyapti. Bemalol magazinga borib narsa olib kelishingiz yoki bozor aylanib yurishingiz mumkin, lekin siz "Oyog'im og'riydi, bormayman, undan ko'ra menga olib kelib bera qolinglar" deyishingiz ham mumkin, to'g'rimi? Mhm. Endi siz tanlov qabul qilasiz: "Yo'q, men oyog'im og'risa ham fizkultura bo'ladi, harakat qilishim kerak, Olloh menga buni signal sifatida berdi, nimanidir o'zgartirishim kerak". Demak, harakat qilib, mushaklarni harakatga tushirib, biz o'z ustimizda ishlashni boshlashimiz kerak. Harakat qilsak, qancha harakat qilsak, ular, misol uchun, mana matematikani qancha chuqur o'rgansak, u bizning ong ostimizga yaxshi joylashib oladi, hisob kitobni zo'r qilamiz. Endi harakatni ham fizkultura qilsak, mushaklarimiz chiniqadi. Biz birinchi qadamni tashlashdan qo'rqamiz, harakat qilishdan qochamiz, to'g'rimi? Har dushanba Lekin aytamiz: "Mana shu dushanbadan man fizkultura qilishni boshlayman, mana shu dushanbadan man nima, dieta qilishni boshlayman, mana shu dushanbadan man o'zimga qarashni boshlayman" deymiz, lekin qilmaymiz, to'g'rimi? Fizkultura bilan ham shug'ullanaman, yuraman har kuni, lekin bozorimni ham o'zim qilib kelaman. Og'risa ham o'shani tuzatishga qandaydir nima bo'lmayaptida, shu yo'lini topolmayapman. Aynan mana shu narsalar sizni, mana shu bugungi savol javob chatimiz aynan nima uchun fizkultura qilasiz, bozorlarga borasiz, lekin sizdagi nimadir borki, sizning o'zgarishingizga xalaqit beradi, to'g'rimi? To'g'ri, o'sha nimadir borda, o'sha nimadirni bilolmayapmanda. Bu narsa sizda sog'lomsizlik, bu Xudodan kelgan sizga signal. Qarang, mana hozir yozaman. Bu narsani ildizi bor, ildizi Ichagim bor. og'riganda обязательно oyog'imni вообще ko'tara olmaymanda. Ichaklarim bezovta qilganda oyog'imga нагрузка qiladi deb o'ylayman. Haqiqatdan ham shunaqa. Endi qarang, mana Ichagimda asosiy. Mana oyoq og'riq, bosh og'riq, pul muammolari, kelisholmovchilik, munosabatlar. Yaxshi ishda ishlagingiz keladi, pul, oylik katta, oylik katta, pul yo'q, bunda ham xohlaganingizni bo'lmaydi. Siz doim munosabatda qo'rquv bor, qo'rquv bo'lishi mumkin, gumon qilishingiz mumkin, birovlar bilan o'zingizni solishtirishingiz mumkin: nimaga unda unaqa, manda bunaqa, yoki bo'lmasa u zo'r, man yomon. Bularning hammasi nima? Fikr, to'g'rimi? To'g'ri. Bu fikr. Bu fikrni siz qayta qayta hissiyotda takrorlaysiz. Tagiga yozuvdim hali. Takrorlaysiz. Bularning hammasi ildiz bo'lib sizning ong ostingizda yozilgan. Mana bu ildiz. Ong osti. Mana bu ong ostida sizda mana shu ildiz bor. Siz oyog'ingiz og'ridimi? Qadam tashlashga qiynaldingizmi? Siz kelajak uchun qo'rqasiz. Voy, nima bo'ladi ertaga? Kunim qanaqa bo'ladi? Nimaga ertaga? Ertaga kunni. Misol uchun, qadam tashlab ertaga bemalol yaxshi yashashingiz va u kelajakda siz katta yutuqlarga erishishingiz mumkinligi yoki farzandlaringizning kelajagini o'ylab kuyunishingiz mumkin yoki turmush o'rtoq kelajagingiz uchun sizda vahma bor, vahma. Kelajak. Oyoq tashlab kelajakda qanday bo'lishini, kelajak qanday bo'lishini qo'rqasiz, qo'rquv bor. Kelajak qanday bo'lishidan qo'rqasiz. Mana shu qo'rquv sizning qadam tashlashingizga xalaqit beradi. Endi siz borib kelasiz, siz yurasiz, lekin siz mana shu paytda qo'rquvlaringizni yechmadingiz-ku. Mana Allohim turibdi. Sizda gumon bor. Gumon eng yomon narsa. Shubha bor, eng yomon narsa. Islomiy dil bizda ham aytil, gumon qilmagin deydi. Hamma narsani Allohimni o'zini zehni ixtiyoriga tashab qo'ygin deydi. Sizdan sizni hayotingizni yaxshi biladigan zot bor tepada, to'g'rimi? To'g'ri. Biz esa u zotni berishiga ishonmaymizda, o'zimiz turli fikrlarni o'ylab topamiz. U edi, bu edi, unaqa, bunaqa fikrlarni topamiz. Unday o'zimiz yo'q bu vaziyat hali. Bu vaziyatda yashab o'tmadik, lekin biz xayolan uni yaratib oldik va o'sha yaratib olgan hayotimizda qo'rquv, tagi qo'rquv. Qo'rquv bormi? Qo'rquv nima uchun bo'ladi? Siz himoyalanmaganligingiz uchun bo'ladi. Himoya yo'qoladi. Himoya yo'q bo'ldimi? Siz ochiq muallaq bir osmonda yoki havoda turib qolgandek bo'lasiz. Kelajakka bosib qadam tashlab keta olmaysiz, o'tmishdan chiqib keta olmaysiz, hozir va shu damda yo'qsiz. Oyog'ingiz og'rimay, qayeringiz og'risin? Ayting endi. Endi qarang, aslida mana shu narsani men bilmayman deysiz. Buning uchun sizning tanangizda chakralar bo'yicha agar oladigan bo'lsak, birinchi chakra, bu eng pastki chakramiz, birinchi chakra yopilgan. Birinchi chakra yopilgan. Chunki sizda himoya, qo'rquv bor, himoyasizlik bor, xavf bor. Sizda endi pullarga ochilgingiz keladi. Siz bir katta bir yutuqlar o'ylaysiz. Даже bilmayman sizni meditatsiyalarga kurslar sotib olib meditatsiyalar qilib yotgan bo'lishingiz mumkin. O'z ustingizda katta-katta narsalarda o'qib yotgan bo'lishingiz mumkin. Endi o'zingiz ayting, sizda birinchi chakra yopiq bo'lsa, ikkinchi chakraga o'ta olasizmi? 3, mana ikkinchi chakra munosabatlar, er bilan, oila bilan munosabatlar, bularga o'ta olmaysiz. Uchinchi chakra pullarga ochilish, bunga o'ta olmaysiz. Chunki birinchi zinadan sakrab o'ta olmaysiz. Birinchi zinada siz yashab o'tib, o'sha yerda to'yinishingiz kerak. Keyin ikkinchiga o'tasiz. Birinchidan ikkiga, uchga sakrab o'ta olmaysiz. Undan keyin sevgi chakrasi. Aslini olganda farzandlaringizga bo'lgan sevgi ham nisbiy shartli sevgi. Agar rostakamiga u 5 olsa, u sizni sevgingizga loyiq. Yoki bo'lmasa turmush o'rtoq bilan ham nimadir shartli sevgilar. Bu yerda Alloh bergan shartsiz shunday oddiy boricha sevgi yo'q. Endi undan keyin 5-chakra. Siz ko'pchilik o'rtasida bemalol o'zingizni ravon, ichingizdagi hamma narsani etib o'zingizni oqlab chiqib keta olmaysiz. To'g'ri. Bu ishlamaydi. Chunki qanaqa qilib birinchi chakra yopiq bo'lsa, siz qanaqa qilib bunga o'tasiz. Lekin siz 5 mahal namoz o'qishingiz mumkin. Alloh bilan 3-ko'zim ochiq bo'lib, men tushlarimda ayon kelsin menga deyishingiz mumkin va Alloh bilan bog'lanaman deyishingiz mumkin. Lekin sizda ishlamaydi. Sababi birinchi chakra yopiq. Endi buni eskichasiga ham tushuntirib beraman. Gumon qilmanglar. Allohim siz uchun eng yaxshisini berib qo'ygan degan narsani 1000 marta eshitganmiz. Lekin biz uni his qila olmaymiz. Alloh xuddi mana bunday narsaga o'xshataman. Bizning hayotimiz uchun bizda yaxshi mana shu ssenariyalar yozilgan tepada. Lekin biz aravaga o'tirib olamizda, unaqa bo'lsachi, bunaqa bo'lsachi deb bizda vahma bor va o'zimizni hayotimizni o'zimizning tajribalarimiz asosida shakllantiramiz. Chunki bizda xohlaymiz rivojni, ammo mana bu chakra yopiq. Chunki Endi nima uchun bu bittagina chakrani yopiqligi butun hamma hayotimizni yo'q qiladi? Mana shu chakra yopiq bo'lsa, siz pullarga ochila olmaysiz. Mana shu chakra yopiq bo'lsa, siz munosabatlarga ochila olmaysiz, seva olmaysiz. Chunki sevish mumkin, shartli sevgi. Shartli sevgi, sizni ham shartli sevishgan, siz ham shartli sevasiz. Nimadir qilib beradi, nimadir obro'yingizni oshirib beradi, o'shanda sizga shu narsa yaxshi. O'shaning uchun sevib ketasiz. U insonni boricha qanday bo'lishidan qat'iy nazar, Allohim bergan menga bu sherik deb seva olmaysiz. O'zingizni ham tan ola olmaysiz. O'zingizga ham sevgi bera olmaysiz. Mana bu tanani vaqti kelsa, voy bu kundan ko'ra o'lganim yaxshi degan gapni qayta-qayta takrorlaysiz. Aslida Alloh bu sizga mana shu tanani, mana shu haligi tanani omonatga bergan. Unga siz o'lim tilashga, unga yomonlik tilashga sizda bunday huquq yo'q. Bu tana rivojlanishi uchun bu tanaga kirib olib, mana shu uyga kirib olib, biz unda yashashimiz kerak va uni tozaligiga, uni rivojiga, uni shaxsiy, ijtimoiy, moddiy rivojiga biz ruhning rivoji uchun ishlar qilishimiz kerak. Nimalardir amalga oshirishimiz kerak. Agar oshirmasak, bizda tepadan tajriba keladi yoki bir vaziyatlar atrofimizda bo'laveradi. Bu sizga keladigan oyoq og'riqmi yoki hayotingizga kirib keladigan turli nosog'lom vaziyatmi? Bularning hammasi yomonlik uchun, shu san bechora bo'lgin, san unaqa bo'lib ketgin deb berilmagan. Sizning rivojingiz, ruhning rivoji uchun ruh mana shu narsalarni bosib o'tasan, shundan keyin xulosa qilasan, undan keyin yaxshi hayotni o'zing tanlaysan va qadamma-qadam o'zgartirasan deb berilgan. Bu signal. Aslida bir xil insonlar mana shunday negativ vaziyatdan zo'r xulosa qiladi, unda yashab o'tadi, tan oladi. Rostdan shunaqa qildim. Men shu vaziyatni o'zim yaratib qo'ydim. Bilmasdan qildim, to'g'ri bilmadim. Endi bu narsani o'zgartirish ham o'zimning qo'limda. Demak, bo'ldi bu tajriba, bu mag'lubiyat emas, tajriba. Tajribani bildim, endi bu yo'ldan yurmayman. Mana shu eshikka kirganimda bundan chiqaman. Boshqa qadamma-qadam rivoj yo'lini men tanlayman. Men o'zgaraman deb yangi tanlov qabul qiladi, yangi niyat qiladi. Allohdan hammamiz bilamiz, niyatingga yarasha Xudo beradi deydi. Siz niyatingizni o'zgartirasiz, o'z ustingizda ishlashni boshlaysiz, siz yangi muvaffaqiyatga, yangi eshikni ochasiz. Mana bu joyda aylanib yuruvdingiz, siz bir qadam sakrab boshqa yangi rivojlangan vaziyatni yaratishni boshlaysiz. Bu deganingiz ong ostida mana shu to'siqlarni yengib, siz ichki dunyoda ildizni o'zgartirasiz, yangi ildiz, ya'ni muvaffaqiyatlarga ochish, oyog'ingiz sog'lom, pullarga ochilish ildizini ekasiz. Bu ildizni ekkaningizdan keyin vaqt soati transformatsion jarayon bor, 21 kun, 40 kun, 66 kun dальше ketaveradi. Mana shu payt ichida urug' tuvakka yoki yerga ekildi, u endi o'sishi kerak. U o'sib chiqqandan keyin u vaqt soati kelib sizga pullarga ochilasiz, oyoq og'riqlar qolib ketadi, oyligingiz yaxshi ishga o'tasiz, munosabatlarni yaxshilaysiz. Mana shu vaziyatda siz ekkan urug'ingizning hosilini ko'rasiz. Chunki bu hosilni ko'rish uchun siz mana shu urug'ni ekkansiz. Bodring yoki pomidor ekuvdingiz, pomidorni hosilini yeyishni boshlaysiz. Bu xuddi qora jadvalga o'xshagan oddiy matematika. Nima eksang, shuni o'rasan. Oyog'ingiz og'riyaptimi? Sizning o'y-fikrlaringiz va sizning harakatingizga bog'liq. Bo'ldi, tan oldim. Endi men bunaqa fikrlarimni o'zgartiraman, o'z ustimda ishlashni boshlayman, yomon fikrlardan chiqaman va har kuni, misol uchun bugun 1 kilometr yursangiz, ertaga 1,5, indinga 2 kilometr, 2,5, 3, qadamma-qadam mayda qadamlar bilan oldinga harakat qiling. Yana bir oy ichida mana shu otingiz kim edi bilmayman. Maryamxon shekilli. Maryamxon, misol uchun uzog'i 40 kun ichida siz bemalol 10 kilometr yura oladigan, o'z ustida ishlaydigan ayolga aylanasiz. Bozorda yursangiz ham oyog'ingiz og'rimaydi. Qancha yursangiz, bu narsa imkoniyat ekan, men uchun eng zo'r vaziyat ekan deb hayotingizni 100% o'zgartirasiz. Mana shu paytda sizning birinchi chakrangiz ochilgan bo'ladi. Birinchi chakra ochiladi. Endi ayting, birinchi chakra ochilsa, sizga уже ikkinchi chakraga yo'l ochiladi. Siz jinsiy a'zolaringiz ham yaxshi ishlashni boshlaydi, munosabatlaringiz yaxshilaydi, farzandlar bilan munosabat. Chunki mana shu ikkinchi, bu sizning jinsiy organlaringizga yaqin joyda joylashgan. Munosabatlar, jinsiy munosabatlar yaxshilanadi, insonlarga bo'lgan, farzandlaringizga, erga bo'lgan munosabatlaringiz o'zgaradi va siz hayotni boshqa ko'z bilan qarashni boshlaysiz. Siz u insonlarni tushunishni boshlaysiz. Endi siz u insonlarni tushunib, ularga motivatsiya berishni, o'zingizga motivatsiya berishni boshladingizmi, uchinchi chakraga o'tasiz. Uchinchi chakra bu уже sizning pullarga ochilgan. Siz nimalarni orzu qilgansiz, mana shu narsalar moddiylikda sizga pullarga, munosabatlarga va mavqeni ko'tarishiga, mavqeni oshishiga olib keladi. Endi pullardan keyin siz moddiylikka to'yingan paytingizda, siz уже butun olamni sevgida tomosha qilishni boshlaysiz. Endi oldingidagi shartlik emas. Allohim sizni beshart, shunday beshart anaqa boricha sevadiku, buni tan oldingiz-ku. Siz ham hamma insonni shartsiz sevishni boshlaysiz. Endi shartsiz sevishni boshladingizmi, sevgi chakrasi ochildimi, endi siz o'zingizni fikringizni bemalol ayta olasiz, odamlar bilan do'stona gaplasha olasiz, o'zingizni namoyon qila olasiz. Undan keyin esa уже uchinchi ko'z, siz bu narsa yaxshi, bu narsa yomon deya olasiz, уже Xudo bilan bog'lanasiz. Yettinchi chakra kamdan kam guru, mana shunday insonlarda ochiq, hammada emas. Chunki chakralar ochilganda, mana shu uchta chakrani ochib olsa, ham sizda katta o'zgarish bo'ladi. Sevgiga o'tsangiz, sizning hayotingiz 100% o'zgaradi. Hozir YouTube'dan Chakralarim ochilishi uchun kursga yozilganman, xudo xohlasa. Shuni ochmoqchiman. Ochish kerak, chunkichi bizdagi mana har birimiz o'zimizning oylik ishlarimiz yaxshi bo'lishini, oilamiz, bosh sog'lig'imiz, pul, munosabat, bularning hammasining ildizi bizni yashirib turgan mana shu ong ostidagi muammolar. Ong ostidagi muammolarni yer bilan bog'langan birinchi chakrani ochish kerak. Birdan ikkiga, ikkidan uchga tanani tozalash kerak. Uyimizni saranjom sarishta qilib, o'z ustimizda ishlashni boshlashimiz kerak. Shu. Hozir YouTube'dan savol tushibdi. Zulhayo Islomovadan: "Salom, men hozir dekretdaman, doim puldan qiynalaman. Pulga ochilish uchun nima qilay? Menga pul kerak, lekin menda u yo'q." Pul demak, qarang, dekretda o'tiribdilar. Ularda birinchi chakra yopiq. Birinchi, ikkinchi chakra ayniqsa yopiq. Chakralarni ochish kerak va o'y fikrlarni o'zgartirish kerak. Endi qaranglar, kursni asosiy maqsadi, faqat chakrani o'rgatmayman. Kursgacha 3-4 ta dars video tashlayman. Bu videoda meditatsiyalar bo'ladi. Chakralar to'g'risida to'liq ma'lumotni darsda bermayman, darsgacha videoda beraman. Man NLP mutaxassisiman. Bu yerda nima asosiy qiladigan ishim? Amaliyotlar. Uni sizlar kursga kelganda o'rganasizlar. NLP texnikalarini kursda beraman. Bu texnikalar siz bilan 100% o'zingizda qoladi va dars ham o'zingizda qoladi. Uni hayotingizning har sohasida foydalanasiz. NLP nima? Neyrolingvistik dasturlash, ong ostidagi muammolarni yechish degani. Misol uchun, Amerikada bu 70-yillarda, oldingi asrning 70-yillarida boshlangan. Ular nima uchun birov yutuqqa erishadi, birov nimaga erishmaydi deydi. Ular erishgan odamlarni ong ostidagi muammolarini o'rganib chiqib, ularni qanday qilib yutuqqa chiqqanlarini programmalashtirgan. Bu programmalashtirish natijasida ular texnika yaratishgan. Mana shu amaliyot bu. Mana shu amaliyotni boshqa, umuman begona, umuman bu narsadan xabari yo'q inson qadamma qadam bajarsa, zinama zina o'sha bo'yicha qil deganini qilib, tur deganda tur qilib, o'sha mashqlarni to'liq bajarsa, o'sha erishgan inson borku, mana bu yutuqqa erishgan, siz ham shu yutuqqa 100% erishasiz. Bir inson millioner bo'lib ketdimi, ikkinchi odam uni qilgan ishlarini qaytarib, modellashtirishda bu, qaytarib xuddi shu yutuqqa erishadi. Mana shu. Siz ham o'z endi hozir pulsizlik to'g'risida savol berdilar. NLP texnikalari orqali mana shu kursda men pulga qanday ochilish mumkin, hayotning turli mavqeida, jabhalarida qanday yo'lni tutish yo'llarini kursning o'zida o'taman. 3 kun kamida 2,5 soatdan dars bo'ladi. O'rtada перерыв qilamiz, balki 3 soatdan bo'lishi ham mumkin. O'shani e'tiborga olinglar. Kursga yozilgandan keyin o'sha kuni kechki payt 8da boshlaymizmi, 7da boshlaymizmi, hamma narsani yig'ishtirasizlar. Bir soat, 1,5 soat o'tirib dars o'tamiz, qaytaramiz, bir 15 minut dam olamiz, yana dars davom ettiramiz. NLP darslari uzoq davom etadi. Bizani hozir mana bir yil o'qidim NLPda, mana NLP praktik, NLP masterlikda o'qidim. Biz 7 oy, 8 oy o'qiymiz, haftasiga bir marta bo'ladi, lekin 4-5 soatda, uch marta dam olardik. Sizlar ham o'shanga to'lov qilgandan keyin tan olib kelinglar. Bolalaringlar bo'lsa, iloji bo'lsa, bolalaringlarga qaraydigan odam olinglar и darsga kirgan paytda e'tiborni, diqqatni kursga qaratamiz. Darsda texnikalarni yodlab, qayta qayta birgalikda bajaramiz. Dars Zoomda bo'ladi, dars Zoomda bo'ladi yoki bo'lmasa Telegram kanalida bo'ladi, uni o'ylab ko'ramiz, kim nima desa shu. И berilib darsni ong ostiga muhrlaymiz. Muhrlash degani nima degani? Ong ostiga joylashtirish degani. Uni siz yodlab olasizku. Mana кара jadvalni hozir ko'zingizni yumsangiz ham ayta olasiz, 7 karra 7 49 deb aniq bilasiz. Lekin boshida siz bilmasdingiz, yettita yettini qo'shib o'rganardingiz. Mana shu darajaga yetib olgan paytinglar siz uni hayotingizga tatbiq qildingizmi, sizni hayotingiz 100% o'zgaradi va siz o'zingiz shu narsani hayotingizda foydalanasizmi, pullarga ham ochilasiz. Mavqeingiz jabhada, mana shu qayerda sizda to'siq bo'lib turibdimi, shu to'siqni topish yo'lini o'rganamiz. Chunki qaranglar, agarda chakralarda ochilish bo'lsa, ong ostidagi bloklar olib tashalsa, mana shu oylik oshadi, sog'lomsizlik ketadi, bosh og'rig'i sog'lomsizlik bilan birga ketadi, pullarga ochilasiz, munosabatlarga ochilasiz va hayotni, sizning atrofdagi hayotni Allohning nazari bilan ko'rishni boshlaysiz. Bu yerda yana savollar ko'p. Hozir Samsung A04 so'rayaptilar. Assalomu alaykum. Savolim: qizim 31 yoshda, turmushga chiqmagan, faqat ota-onasini muhokama qiladi. O'zi nima xohlayotganini bilmaydi. Bu nimadan dalolat? Opamisiz, o'rtoqmisiz? Hozir qizlar kech turmushga chiqishyapti. Buning uchun juda qattiq g'am, kuyinishi shart emas. Lekin sizni agar u qoralayotgan bo'lsa, sizning ong ostingizda qoralash bor. Sizni ichki dunyoyingizni qizingiz sizga ko'rsatib bermoqda. Ichki dunyo tashqi dunyoni aksi. Siz nima qilib o'zingiz, shu qizim shunaqa bo'ldi, shunga man sababchiman, mana shu bechora shunaqa, agar man shunaqa qilmaganimda shunaqa bo'lib ketar edi, mana shu joyda man o'zim uman buman deb siz o'zingizni o'zingiz jazolab, o'zingizni o'zingiz qoralab turibsiz. Qizingiz sizni aksingiz, sizni ko'rsatib beryapti. Menga qiyin, men shunaqa qilib qo'ydim dedingizmi, men shunaqa qilib qo'ydim degan qoralashingiz bormi, qizingiz sizni san shunaqa qilding deb sizga aytadi. Xudoni hukmiga tashlab qo'ying. Allohning zehni ixtiyorida hamma turmushga chiqadi. Onamiz. Biz faqat so'rashni, duo qilishni bilamiz. Xudodan so'rab, Allohdan uni kelajagini shartsiz boricha qabul qilib, Allohim, agar mana shu paytgacha sizni qizingiz uchun odam jufti halol yarak uchratmagan bo'lsa, demak Xudo biladi, sizning qizingiz uchun mana shu kelganlarning hech qaysi to'g'ri kelmagan. Undan ham zo'rini, qizingiz uchun mosini Xudo izlab turibdi. E'tibor berganmisiz? Biror ishni qilmoqchi bo'lasiz, utga boshingizni urasiz, butga boshingizni urasiz, hech ham o'xshamaydi. Oxiri siz xohlagan ish zo'r bo'lib ketadi. Chunki Xudo biladi siz uchun eng zaruri qaysi ekanligini va eng zo'rini u siz uchun tanlab turganini. O'shaning uchun Allohning ishiga aralashmang. Xudoni o'ziga tashlab qo'ying, qizingizga shartsiz sevgida qabul qiling. Boshqalar bilan, hech kim bilan solishtirmang. Agar siz hozir uni qizi erga tegib ketdi, dugonamning bu qizi erga tegib ketdi, uning beshta bolasi bor, buning 10ta bolasi bor desangiz, siz solishtirdingizmi, siz o'zingizni botqoqqa bottirib yuborgan bo'lasiz. Hammani taqdiri har xil. To'g'ri, qizingiz balkim qo'shnini qiziga o'xshab 10ta tug'mas, bitta tug'ar, ikkita tug'ar, o'zi uchun yashayotgandir. Uni o'zini yashashiga ruxsat bering. U ham rivojlanuvchi ruh, o'zining yashash tajriba yo'li bor. Ruxsat bering o'zining tajriba yo'lida yashashiga, o'zini sevib yashashiga, balkim mazza qilib yashayotgandir. Ruxsat bering. Alloh bu kunlarni sizni sevgani uchun bergan. Hech kim bilan solishtirmang. Bu dunyoda Xudo bor, siz borsiz, sizni hayotingiz bor. Xudoga ming qatla shukr, shunaqa asal qizni sizga berib qo'ygan ekan. Bo'ldi. Men o'zim shunaqa deb o'ylayman. Eshituvchimizdan savol bor. Chakralar va NLP birga qanday qilib ishlaydi degan. Uni isboti bormi? Isboti bor. Chakralar sizning tanangiz. Mana shu tana. Hozir men chizaman. Bularni o'chirib tashlab qolaman. Mana shu o'chiraman. Agar chakrada siz, misol uchun chakrada mana tana berilgan. Chakralar juda ko'p. Bulardan faqat 7 tasinigina biz ko'ramiz, a. Chakralar yopiq bo'lsa, siz mingta tajriba qilasizmi, mingta amaliyot qilasizmi, sizning tanangiz ishlamaydi. NLP bu yerda javob bera olmaydi. Chakralar bu tanaga bog'liq ekanda. Chunki qarangda, mana bu chakrada bu bir g'ildirak aylana, bundan energiya tanangizning energiyasini chiqazib beradi yoki koinotdan energiya qabul qiladi. Sizga keladigan energiya ham shu chakralar orqali qabul qilasiz. Sizga keladigan energiya soat strelkasi bo'yicha keladi. Agar mana shu chakra yopiq bo'lsa, men yopiqman, ishlamaydi, yopilib turgan bo'lsa, sizga kelgan energiyani siz qanday qilib qabul qilasiz? Uni aktivlashtirmasdan. Endi sizdan chiqadigan, siz katta pullarga ochilmoqchisiz. Siz hayotingizni o'zgartirmoqchisiz. Siz sevgiga ochilmoqchisiz. Sizdan hech narsa chiqmasda, shunday bir karaxt bo'lib turgan bo'lsangiz, mana shu chakra yopiq bo'lsa, sizdan chiqadigan energiya, bu energiya to'lqinlar soat strelkasiga teskari chiqadi. Mana bu chiqmasa, yopiq bo'lsa, sizning orzularingiz qanday qilib amalga oshadi? Biz chakralarni, o'shaning uchun men dars boshlanguncha chakralar to'g'risida videolar tarqataman, yuboraman. Chakralarni to'liq o'rganib olganimizdan keyin biz o'rganib chakralarni aktivlashtirib olamiz meditatsiyalar orqali. Bu yerda ishlaymiz chakralar bo'yicha. Ochib bo'lganimizdan keyin 3 kunlik kurs boshlanadi. Mana shu 3 kunlik kursda sizning ong ostingizdagi muammolarni yechish bilan shug'ullanamiz. Har bir chakrani yana chuqur aktivlashtiramiz. Birinchi chakra himoya chakrasi, qo'rquv, bu yerda himoyasizlik, gumon, tashvish, yo'qsizlik mana shu joyda. Mana shuni ochish uchun biz NLP texnikalarini bajaramiz. Undan keyin munosabatlarni to'g'irlash uchun NLP texnikalarini bajaramiz, chakrani. Undan keyin pullarga ochilish uchun NLP texnikalarini bajaramiz. Alohida texnikalar. Undan keyin sevgiga ochilish uchun, o'zingizni sevishingiz uchun, atrofdagi insonlarni ham Allohning nazarida hech qanday shartsiz sevishingiz bor bo'lganligi uchun sevishingiz uchun mana shu joyda NLP texnikalarini bajaramiz va biz borgan sari tepaga chiqib ketaveramiz. Biz tanamizdagi chakralarni aktivlashtirgandan keyin u aktivlashtirgan chakralarimiz уже bizda g'alayonlangan holatga kelamiz. Biz o'z ustimizda ishlashni, ichimizdan energiya chiqishni boshlaydi. Mana shu energiyalarni biz programmalar asosida hayotimizni o'zgartiramiz. O'zimiz orzu qilgan ideal obrazimiz bor. Mana bu joyda o'ylaymiz, bizda mana shu oyiga hozir, misol uchun, 500 dollar topib turgan bo'lsa, 1000 dollarga o'tsam zo'r bo'lardi degan fikrimiz bor. Mana shu o'zimizning ideal obrazimiz, oyiga 1000 dollar yoki 1000 dollar emas, 5000 dollar. Siz buni o'zingizning ideal obrazingiz yoki turmush o'rtoq bilan sevib sevilib yashashni xohlaysiz, bu ham sizning ideal obrazingiz. Siz mana shunday munosabatlarni orzu qilasiz va o'zingiz shunday yashashni xohlaysiz. Mana shular uchun texnikalar bajariladi. Bu texnikalar siz bilan birga qoladi va har doim birga ishlaysizlar. To'g'ri tushundimmi, hozir mana shu "Muvaffaqiyat kaliti" kursida birinchi o'rinda tana va tana energiyalari bilan ishlanadi, keyin bo'lsa NLP texnikalar orqali ong osti bilan ishlanadi? To'g'ri. Bu shunaqa kompleksli katta kursmi? Juda katta kurs, bor yo'g'i 500 000 so'm. Aslida men buni 20 darsga ham bo'lishim mumkin edi, unday qilmadim. Men sizlarga chakralarni aktivlashtirish, chakralar to'g'risidagi butun ma'lumotlarni shunday beraman. Buni videoda beraman, aktivlashtirish, ya'ni meditatsiyalarni shunda darsdan oldin tashlab beraman. Uni sizlar o'rganib, ko'rib chiqqaninglardan keyin 3 kunlik dars, NLP texnikalari boshlanadi. Buni 100% birga o'tirib ishlaymiz. Hozir yana Endi yana bir narsa: agarda o'sha chakralar to'g'risida tushunmagan savollaringiz bo'lsa, biz dars boshlanganda men ozgina chakralar to'g'risida ma'lumot berib, tushunmagan joyinglarni savol javoblar qilib, undan keyin NLP texnikasiga o'tamiz. Chunki qarang, alifbeni bilmagan, yozishni bilmagan, chizishni bilmagan bola bilan biz qara jadvalni yoki bo'lmasa undan chiqargan matematikalarni yoki rus tilini o'rgana olmaymizku. Alifbeni shundoq beraman, hisob, harflarni o'rganish yo'lini ko'rsataman. Harflarni o'rganib olgandan keyin biz birgalikda qolgan darslarni, sal yuqoriroq bo'lgan darslarni birgalikda o'tamiz. Hozir Diloram Hakimova degan eshituvchimizdan ham savol tushdi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qanday qilib kursga qo'shilishim mumkin? Narxi qancha? Kursimiz, rostini aytsam, men o'ylandim, ko'p o'ylandim. Bu kurs qimmat kurs rostakamga, ma'lumot juda ko'p. Man ochiq beraman darsda. Mana hozir ko'ryapsizlar, manga hozir psixologlar ham aytdi: "Nima uchun siz mana shu biz pulga berib turgan darslarni YouTubeda, Instagramda, Telegram kanalida ochiq berib yotibsiz?" Biz shuning uchun mana shu, yo'q, men pulni birinchi o'ringa qo'ymayman. Bizning O'zbekiston xalqimiz o'sishi uchun kerak bo'lgan narsalar bu. Biz ko'pincha katta orzular qilamiz. "Siz mana shunday shunday narsalarga erishasiz", deyishadi hamma, lekin "Qanday qilib?" degan savolga javob berishmaydi, to'xtab qoladi. O'shaning uchun men darslarimni arzon narxda hal qildim. Ungacha tekin darsni beraman. Chakralar to'g'risidagi, aktivatsiya, aktivlashtirish to'g'risidagi darslarni shundoq tashlab beraman, bu bepul. Chakralarni to'liq o'rganib olganinglardan keyin bitta savol javob, u ham tekin bo'ladi u darsimiz. Undan keyin 3 kun ichida NLP texnikalarini birgalikda o'tamiz. Chunki siz chakralar to'g'risida tashlagan ma'lumotlarimni siz qay darajada o'rganganingiz to'g'risida menda ma'lumot bo'lishi kerak. Men tashlagan kurslarimdan siz, men o'quvchilar nima olishini, nima olayotganligini men bilishim kerak. Agar rostakamiga men aytganday qilib chakralarni to'liq yaxshi o'rganib olsanglar, oddiy tilda gapirib beraman, videolar juda oddiy bo'ladi. Aktivlashtirish to'g'risi, aktivlashtirishni juda oddiy yozib beraman, meditatsiya juda oddiy. Bu meditatsiyani kamida uch martadan eshitasizlar va o'zinglarni mana shu chakralar to'g'risidagi ma'lumotinglar bilan aktivatsiyalashtirish meditatsiyalarni eshitib bo'lganinglardan keyin bitta dars tekinga chakralar to'g'risidagi ma'lumotlarni sizlardagi qay darajadagi ma'lumot olganligingizni olib bo'lganimdan keyin, bu payshanba kuni bo'ladi, bilib olganimdan keyin juma, shanba отдых, 3 kun NLP texnikalari bo'ladi. Bu darslar, NLP texnikalari O'zbekistonda hali o'zbek tilida o'tilganini bilmayman, bu yangilik. Men har doim, e'tibor bergan bo'lsanglar, hamma narsani. Ксерокопия qilmayman, O'zbekiston psixologlaridan hech kimdan olmaganman. Bu bizdagi, mendagi bilimlar faqat chet elda. Meni ustozim Boris Melser, yana men shu Boris Melserni atrofidagi kuchli ustozlarga bog'langanman, ularning bilimlarini sizga berishni boshladim. NLP texnikalari rostdan darslar juda kuchli. U pullariga aytadigan bo'lsam, NLP praktik 1,5 ming dollar turadi, NLP master 2000 dollar turadi. Lekin men sizlarga bor yo'g'i mana shu eng hayotingizni o'zgartiradigan texnikalarni tekinga, shunda 500 000 so'mga bermoqchiman. Insonlarning o'sishi uchun, ong darajasini kengayishi uchun kerak deb men o'zimni shunga tayyorladim va shunday deb qabul qildim. Siz uchun kerak, men uchun kerak. Demak, biz o'sishimiz uchun bir birimizga kerakmiz. Sinelnikov ham aytgan, u ham mening ustozim: insonlar bir biri uchun qachon bir biriga yaqin? Ruhlar bir biriga kerak bo'lganligi uchun har doim birga, oladiganini oladi, beradiganini beradi. Mana shu olish berish protsessi tamom bo'lgandan keyin u ruh o'z yo'li bilan, bu ruh o'z yo'li bilan ketadi. Demak, sizlar hozir mening savol javob chatimda bor ekansiz, sizning ruhlaringiz bilan mening ruhim bir to'lqinda. Demak, o'sishimiz, sizning rivojingiz uchun men kerakman, mening rivojim uchun sizlar keraksizlar. Biz bitta to'lqindamiz, bir birimizni to'ldirib, bu hayotda bir pog'onadan ikkinchi pog'onaga o'tamiz, birgalikda o'tamiz, qo'l ushlashib. Bizning rivojimiz uchun bu kerak. Biz hozir bizda agar rostini aytsam, O'zbekiston, xafa bo'lmanglar, O'zbekiston boshqa mamlakatlarga, ayniqsa Yevropa, Izrail, buni umuman boshqa mamlakatlarga nisbatan psixologiyada, ong darajasini rivojida, shaxsiy ruhiy rivojida 10 yilga orqada qolib ketdi. Bizni moddiylik, nimaga menda moshina yo'q, unda bor, nima uchun? Qarang, bizdagi nima fikr: uni olgan sarpasi, buni olgan kiyimi, buni olgan yegan ovqati, mana shu hammasi qanaqadir bir narsaga ilinmaydigan narsalar biz uchun katta-yu, o'zimizning shaxsiy ruhiy rivojimiz u bizni qiziqtirmaydi. E'tibor berganmisizlar? Qayoqdagi narsalarni o'zimiz o'ylab topib olamiz va shu to'g'ri deb o'ylaymiz. 10 ta tog'ora, 20 ta u, to'yxonada 500 ta odam, u edi, bu edi, bular bilan men ishim yo'q. Aslida ruhiy rivojiga bularni bir tiyinlik foydasi yo'q. Biz bu dunyoga keldikmi, bizning qiladigan ishimiz mana shu o'zimizning tanamizni tozalash. Mana shu tanadagi sog'lomsizlik bormi yoki nosog'lom vaziyat bo'lyaptimi mening tanamda, demak, Ollohim menga bir marta xayolimga berdi, o'zgar dedi, eshitmadim. Ikkinchi marta urdi, давай taqillatdi, eshitmadim. Uchinchi marta menga sog'lomsizlik berdi: oyog'im og'ridi, belim og'ridi, qo'lim og'ridi, jigarim, oshqozonim, yuragim, bir bir joylarim og'ridi. Bularning hammasi: hay bandasi, o'zgargin, o'z ustingda ishlagin deb berilgan signal. Va bu signalni biz qabul qilganimizdan keyin, Allohga minnatdorchilik bildirgan holda, biz mana shu chiroyli tepkini olib, o'z ustimizda ishlab, bir qadam tepaga darajada o'z sakrab o'tamiz va hayotimizni boshqa уровень da yashashni boshlaymiz. Hozir siz ko'rib turgan dunyodagi eng qimmatli narsalaringiz ertaga siz uchun qimmatli bo'lmay qoladi. Siz uchun kerak bo'lgan narsa boshqa narsaga aylanadi. Siz hayotni o'zingizning ko'zingiz bilan emas, Allohning nazari bilan qarashga o'tasiz. Mana qarang, hozir 20 yoshda boshqa qimmatlar bor, boshqa qadriyatlar bor, boshqa muhim narsalaringiz bor. 30 ga kelganda o'sha 20 yoshdagi bo'lgan muhim narsalaringiz sizga kerak emas, boshqa muhim, siz uchun qadrli narsalar paydo bo'ladi. Endi 70 ga kelgan paytingizda o'sha paytdagi qadrli narsalar, qimmatli narsalar siz uchun ham qimmatlimi? Yo'q. Sizga umuman boshqa narsa, sizning o'zingizning qalb tinchligingiz, sog'lig'ingiz kerak bo'ladi. Ularning esa umuman qizig'i bo'lmay qoladi. Hamma narsani Allohning nazarida qarab, o'zingizga sevgi berishni. Va oldingizdagi insonlarni boricha qabul qilishni boshlaysiz. Zarya ustoz, mana shu doskani tepasiga kattaroq qilib yozib qo'ya olasizmi? 99 469 26 69. Hozir yozaman. 99 469 469 26 69. 26 69. Mana. Bu adminni telefon nomeri. Agar mana shu translyatsiyani ko'rayotgan bo'lsangiz, bu ham qanaqadir belgi. Bizaga yozing, telefon qiling. Iloji boricha yordam beramiz. Yana aytmoqchi bo'lgan narsam, NLP texnikalari orasida sizlar nimani o'rganasizlar? Fobiyalarga qarshi fobiyalaringiz bor bo'lsa, qo'rquvlaringiz bor bo'lsa, juda kuchli texnika. Fobiyalarga qarshi, fobiyalarni yechish uchun texnikalar o'rgataman. Qo'rquvlarni olib tashlash texnikasini o'rgataman. O'zingizga sevgi berish yo'li texnikalarini o'rgataman. O'zingizni himoya qilish texnikalari bor, uni o'rgataman. Va o'zingizning uyingizni toza saqlash uchun o'zingizning tartibda bo'lish, rejalar tuzish, maqsadlar asosida niyatingizga yarasha Xudo beradi degandek maqsadlar qo'yish va bu maqsadlar qo'yganda ikkita texnika bor: hissiyar va outcome texnikalari. Maqsadlar qo'yib, hayotingizda orzu qilgan o'zingizning ideal obrazingizni o'zingiz qayta tuzish va unga yetish yo'llarini o'rgataman. Va undan keyin Walt Disney kompaniyasini bilasizlar, Walt Disney texnikamiz bor bizning. Xuddi shu Walt Disney shu texnikadan foydalanib, mana shunday katta yutuqlarga erishib ketdi. Uning mana shu texnikani ham mana shu 3 kun ichida sizlar o'rganasizlar. Qaysi yo'ldan borsang siz uchun to'g'ri, qaysi yo'ldan borish siz uchun kerak emas. Ya'ni Walt Disney texnikalari bo'yicha outcome, smart texnikalari, Walt Disney texnikalari, fobiyalar bilan ishlash texnikalari, sog'lomsizlik bo'lsa sog'lomsizlikdan qutulish, ong ostidagi sizning muammoingiz bor ong ostida, u bilan qanday gaplashishni bilmaysiz. 6 qadam reframingi bor. Ya'ni sizning mana shu bo'layotgan vaziyatni boshqa ma'noda ko'rish, boshqa ko'z bilan ko'rish texnikalarini o'rgataman. Bu juda kuchli texnikalar. Bu texnikalar aslida aytganda men o'zim 2000 dollarga olgan texnikalarim. Rostdan juda kuchli. Bu o'shaning uchun darsimiz juda chuqur bo'ladi va bu kursda biz sizlarni 100% ko'rib turishim kerak va birga bajaramiz texnikani. Men sizlarga qadamlarni o'rgataman va qadamlar bo'yicha sizga bittasi bilan ishlab ko'ramiz. O'zinglar yana uyga beraman, uyda ham ishlaysizlar va ong ostiga muhrlaguncha ishlaysizlar. Texnikalarni qadamlari qoladi, darslar videosi qoladi va siz qayta-qayta buni bajarasiz. Agarda ishlolmay, tushunmay qolsangiz, darsdan keyin tushuntirishim ham mumkin. Darslar juda kuchli. Bu psixologiya emas meni darslarim. Mana shunday bo'lsa shunday bo'ladi deb, keyin nima uchun desa bilmayman deb o'tirmayman. Chunki yurish yo'llari, borish yo'lining mana NLPda nima? NLPda unga borish qadamlari. Mana shu qadamlarni bosib o'tamiz birga. Misol uchun pullarga ochilasiz deydi. Mana shunday qil, shunday qil deydi, pul och. Yo'q, bizda qanday qilib ochilish kerak? Buning uchun birinchi qadamda nima qilasiz? Ikkinchi qadamda nima qilasiz? Uchinchi qadamda nima qilasiz? To'rtinchi qadamda nima qilasiz? Qachon erishasiz? Agar qadamma-qadam shuni rostakamiga bajarsangiz, sizda natija bo'ladi. Agar bajarishni xohlamasangiz, unda kursga yozilmang, chunki bajarmasangiz ishlamaydi. Bu nima degani? Magazinga borib siz ko'ylak olmoqchisiz, lekin borib yurgingiz kelmayapti. Bozorga borib mana shu ko'ylakni olmoqchisiz. Pulingiz bor. Buning uchun siz nima qilishingiz kerak? Uydan chiqishingiz kerak. Avtobusga yoki Yandex taksiga yoki mashinangizga o'tirib yurishingiz kerak. Unga qadam qo'yib borishingiz kerak. Qadamma-qadam borib o'sha ko'ylakka olish uchun o'sha joyga borib kiyib ko'rib yoqsa keyin olasiz. Kiyib ko'rasiz, yoqadi, qaytib kelasiz va shu ko'ylakni kiyishni boshlaysiz. Puli siz bilan qoldi doim. Uni birov olib qo'ymaydi. Texnika ham shunaqa. Siz bilan butun umr qoladi. Sizning hayotingizni o'zgartirish uchun xizmat qiladi. Mana shunday. NLP shunaqa narsa. Mana shu o'zgartirishlar sizning ong osti darajangizda. Ongda bo'lmaydi bu narsa. Ong ostida bo'ladi. Mana bu joyda bo'ladi. E'tibor bergan bo'lsanglar, 3 kunda munosabatlarni o'zgartiraman kursi ham ong ostida edi. Mana bu bugungi temamiz ham, mana bu muvaffaqiyatlar kaliti ham sizning ong ostingizdagi muammolarni yechish bilan shug'ullanish. Faqat ong ostini o'zgartiramiz, ong ostida yangi нейросеть lar yaratamiz, hayotimizni o'zgartiramiz. Ong ostida biz o'zgartirsak, ildiz, ya'ni yangi urug' eksak, u albatta gul ko'chat ekasizmi, olma ko'chat ekasizmi, nima eksangiz, shuni hosilini siz ko'rasiz. Boshqa odam emas. Agar muvaffaqiyat kaliti kursiga yozilmoqchi bo'lsangiz, mana shu doskada yozilgan 99 469 26 69 nomeriga qo'ng'iroq qiling yoki Telegramda yozing, biz yordam beramiz. Bu yerda yana savollar bor. Birinchi o'rinda hozir Telegramda yozilgan Nodira opadan savol tushdi. Assalomu alaykum, Zara opa, meni savolim bor edi. Birinchi savolim, menda ikkita turmush ko'rdim. Ikkalasi ham usta. Hozir ikkinchi turmush o'rtog'im bilan yashayman. Men turmush o'rtog'imni ustachilik emas, boshqa ish qilib ko'p pul topishini xohlayman. Nima qilsam bo'ladi? Siz hozir ong ostingizdagi bu ustachilik, qarang. Sizda ong ostingizda подобный подобный ni tortadi deydi. Mana shu muammo sizning ong ostingizda, sizning ichki dunyoyingizda bor. Siz o'zingizga mos o'sha insonni tortib olgansiz. E'tiborni keyin siz tashqi muhitga qaratayapsiz. Usta bo'lmasin, u boshqacha bo'lsin degan fikr bor sizda. Usta ham yaxshi kasb. U insonni tanlovi shu bo'lsa, u uni o'zi hal qiladi. U misol uchun ko'pincha turmush o'rtog'im mana bunaqa, mana bunaqa deydi. Men aytaman, boylab qo'ygan molinglar emas, itinglar emas, u uning tanlovi, uning xohishi. U o'sha yo'lni u tanladi. U o'zgarishi, o'zgarmasligi u o'ziga bog'liq. Siz turmush o'rtog'ining ko'p pul topishi sizga kerak, to'g'rimi? Demak, uni baraka yo'lini siz ochishingiz kerak. Bo'ldi. Ustalar ham juda katta pul topadi. Mana men sizlarga aytaman, usta ishlatdik biza ham. Uy qurdik oldingi yili. Tomini yopdik. Ustalar mana shu Qo'qondan kelgan ustalar, hozir ko'p ustalar, e'tibor bersanglar, Rossiyaga ketadi, Qozog'istonga ketadi, borib ishlab kelishyapti. O'sha Qo'qonda qayerdandir, Qo'qonni qatida, Yaypami, bilmayman, bir joydan kelgan ustalar kamida hammasi 1000 dollar, 1500 dollardan oylik pul olib ketishdi bizni uyda. Hozir balkim ular meniki mana shu saytda turgandir, balkim savol javoblarni eshitib turgandir. 1000 dollar, 1500 dollar, даже 20 kunda o'sha 1000 dollar topib o'tirishdi. 20 kunga yetar yetmas ish g'ishtini hisoblashadi, sementini kubami, nimadir hisoblaydi, poganometrmi, kubometrmi, o'shanda hisoblashadi, puli bir dunyo bo'lib ketadi. Men pulimdan qizg'anganim yo'q, lekin usta juda katta pul topar ekan. Oddiy mana bu ichki remontlarni qiladigan ustalar ham, ular ham ishni ertalab uyimizda yotib ishlashadi ustalar. Soat nechida? Soat 6dan boshlashadi ishni. 6, 6:30dan boshlashadi. Завтра 7ga beradigan bo'lsak, aniq soatlari bor. Kechki payt biz charchab yotib qolamiz 9-10da. Ular 12gacha, 10gacha, 11gacha ishlashadi. Ishlab 15 kunda mana shu obyektni bitirishadi, pulini olishadi, ketishadi. U ustalarda katta pul bor. Faqat siz ustaga motivatsiya berishingiz kerak. Qarang, nima uchun erkak sizga pul bermaydi? Mana biz ayollar yerdan energiya tortib olamiz. Bizda Erkaklar osmondan, ilohiylikdan energiya beradi. Ular osmon, Allohga bog'liq ular. Allohdan bog'langan. Ular tepadan. Ularda moddiylik yo'q. Ularda moddiylik yo'q. Biz qancha yerdan ularga energiya bersak, biz energiya, ayollar erkaklarga energiya beramiz. Ularni motivatsiyasini motivatsiya qilib, ularni ishlarga ochamiz. Ular bizga mana shu bizni orzu qilgan narsalarimizni pulga sotib olib berishadi. Pulga sotib. Mashinalar, uylar, nima xohlaysiz? Shuni erkak olib beradi sizga. Sizdan balans qonuni, siz yerdan energiya tortib erkakka berasiz, Allohim ilohiylikdan sizning bergan energiyangizni olib erkak sizga moddiylikka aylantirib beradi. Moddiy narsalarga aylantirib beradi. Balans qonuni. Siz erkakka qancha ko'p moddiy mana shu energiya bera olsangiz, u insonning boshqa insonlarga o'xshamaganligini, u bilan juda ham baxtli ekanligingizni unga motivatsiya bera olsangiz, u motivatsiyangizga yarasha sizga shu pulni beradi u. Qancha pul kerak sizga? Yozing va shuncha energiya bering shu erkakka. Uni maqtang. Uning noyob xislatlarini, qobiliyatlarini topib o'ziga ko'rsating. Sevgi bering o'sha erkakka. Alloh juft-jufti bilan bekorga yaratmagan. Siz u erkakka qancha kuch, energiya bersangiz, u boshqa tomondan boshqa xotinlarga qaramaydi. Borini topib sizga beradi va sizni mana shu joyda bergan energiyangizga yarasha mashinami, uymi, yaxshi telefonmi, kiyimmi, nima xohlaysiz? Hammasini namoyon qiladi. Sevgi bering faqat. Shartsiz sevgi bering. Yana shartda mana shuncha qilsam shu qilib beradi desangiz ishlamaydi. Bu opa muvaffaqiyat kaliti kursimizga yozilgan. Bo'ldi. Xudo xohlasa, o'sha kursda ham baribir texnikalar o'rganayotgan paytda bitta mana shu muammoni misol qilib ishlaymiz. O'shanda ham yana bu savolga qaytamiz, Xudo xohlasa. Bo'ldi. O'sha paytda bitta eslatib qo'yasiz. Men aynan sizni shu muammoyingiz bilan ishlaymiz. Chunki bizlarcha darsda e'tibor bersanglar, mani kurslarimda o'qiganlar hammasi нейросеть yaratish bilan shug'ullanishadi. Yangi нейросеть ni transga tushib yaratadi, hayotini o'zgartiradi. Chunki ong ostiga tushish bitta yo'li bor, boshqa yo'li yo'q. Siz ishongan narsalar sizni hayotingizga kirib keladi. Siz ishonishingiz uchun ong ostiga ildiz yaratishingiz kerak. Ildiz yaratish uchun ong ostiga tushish kerak. Ong ostiga tushish uchun aqlni karaxt qilish kerak. Aqlli aqllar sizni ichkariga kirishga yo'l bermaydi. U esingdami? O'sha paytda puling yo'q edi, senga endi qilib berarmidi deydi, bor yo'q ol deydi, sizni otib yuboradi. Aqlni to'xtatib transga tushganingizda siz pastga tushasiz va ong ostida yangi mo'jizalar yaratishni boshlaysiz. Hayotingiz mo'jizalarga ochiladi. NLP shunaqa narsa. Уже mana shu efirimizni 1 soat bo'pti. Hozir tugatish vaqtimiz уже kelib qoldi. Faqat mana отзыв lar aytmoqchiman. Mana Nilufar Ashmetova YouTube'da yozibdilar. Assalomu alaykum Zariya opa, dars juda zo'r, juda zo'r, ma'lumotlar juda qiziq deb. Darsga kelsangiz bundan katta ma'lumotlarni, bundan ko'p hayotingizni tubdan o'zgartiradigan amaliyotlar beraman. Bizada aynan qanday qilib degan savolga javob beraman. YouTube'da ham, Telegramda ham savollar qolib ketdi. Lekin biz efirimizni faqat 1 soatgina olib boramiz. Shuning uchun yozinglar, bizlar bilan bog'laninglar, o'z savolinglarga javob olinglar. Keyingi efirlarda uchrashguncha. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Sizlar bilan bir to'lqinda bo'lganimdan juda xursandman. Birgalikda yangi pog'onalarga sakrab o'tamiz. Rahmat ustozim. Xayr, sog' bo'linglar.